Hammaga salom. Bir oy avval Cleverly JM bilan 30 kunlik Adjumania challenge'ni boshlaganimiz haqida video qilgan edik. Azizlar, men do'stim Cleverly JM bilan ajoyib bitta challenge'ga kirishdik. Bugun o'sha challenge qanday o'tgani va uning natijalari haqida gaplashamiz. Aytgancha, agar videoni oxirigacha tomosha qilsangiz, qanday qilib 1000 rubl yutib olishingiz mumkinligi haqida aytaman. Agar tayyor bo'lsangiz, men videoni boshladim. Birinchi kuni o'zimni uncha urintirmadim. 2 marta 20 tadan, 2 marta 15 tadan ajumaniya qildim. Ikkinchi kuni esa biroz ko'paytirdim. Avvaliga 10 ta, keyin 2 marta 20 tadan va 3 marta 15 tadan ajumaniya qildim. Mashqlar oralig'idagi tanaffusda meni bir savol o'ylantirdi. Qanday qilib challenge so'ngigacha barcha ajumaniyalar sonini eslab qolish mumkin? Va miyamga zo'r fikr keldi. O'sha fikrga asosan kalendar jadval tayyorladim. Na jadvalga, na kalendarga o'xshamagan bu narsa keyinchalik ushbu video ssenariysini yozishda menga juda az qoldi. Agar men 1-chi kun 70 ta, 2-chi kun 90 ta, 3-chi kun 100 ta ajumaniya qilgan bo'lsam, 4-chi kun ishlarim sabab 60 taga tushdim. Ammo 5-chi kundan yana ko'tarildim. 80 ta ajumaniya. 6-chi kun o'tirib o'ylandim. Menimcha men yetarlicha bosim bilan ishlamayapman. Keyin esa mushaklarimga ko'proq bosim berish uchun yangi uslubda ajumaniya qilishni boshladim. O'sha kungi natija 106 ta ajumaniya. Yangi usullar mushaklarimga ko'proq bosim bergani uchun 7-chi kun bor yo'g'i 90 ta ajumaniya qildim. 2 kunlik qiynoqlarga qo'llarim dosh bera olishmadi va qiynamaslikni iltimos qilishdi. Пожалуйста. Butun challenge davomida eng samarali kun 8-chi kun bo'ldi. 175 ta ajumaniya. 9-chi kun 120 ta bajardim. 10-chi kun esa o'z-o'zimga dam olish kuni e'lon qildim. Challenge boshida tarozi buzuq bo'lgani sabab qila olmagan ishimni 11-chi kun qildim. Bir yo'la o'zimni chiroyli mushaklarimni videoga oldim. Menda yo'q bo'lgan mushaklarni. Keyin esa yana o'zimni qiynashda davom etdim. 17-chi kun oy davomidagi ikkinchi samarali kun bo'ldi. 165. Navbatdagi 2 kun 90 ta ajumaniyadan qilindi. 20-chi kun esa yana dam olish kuni bo'ldi. Bu kuni men suvga tuxum pishirdim, soch qirqtirdim va yaqinlarim bilan kafeda ovqatlandim. 21-chi kun esa 35 ta ajumaniya qildim va boshqa hech narsa qilmadim. 22-chi kungi 125 ajumaniyadan so'ng charchoq va dangasalik meni to'liq yengdi va men challenge'ning so'nggi haftasi birorta ajumaniya bajarmadim. Qanday qilib 1000 rubl yutib olishingiz mumkinligini aytishimdan avval ikki og'iz gapim bor. Challenge'ni boshlashimdan maqsad o'zimni komfort zonamdan chiqishga majbur qilish edi va men buni o'zim uchun uddaladim. Yil so'ngigacha qilishim kerak bo'lgan challenge va erishishim kerak bo'lgan maqsadlar qo'ydim. Umid qilamanki, siz meni bu yo'lda qo'llab-quvvatlaysiz. Obuna bo'ling, like bosing, boshqa videolarni ham kirib ko'ring, kommentariya yozing, videoni do'stlaringiz bilan ulashing. Va hech qachon intilishdan, harakat qilishdan to'xtamang. Men bundan oldin kanalimda chiqqan videoda mana u bir xato qilganman. Va men bu xatoni video YouTube'ga joylangandan so'nggina bildim. Xullas o'sha xatoni topib menga Instagram yoki Telegram orqali birinchi bo'lib yozgan odam 1000 rubl egasi bo'ladi. Va men g'olibni keyingi videoda e'lon qilaman. Videoni oxirigacha tomosha qilganingiz uchun rahmat. Yangi videolarda ko'rishamiz. Omon bo'ling.